Lekin bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan azizlar, 2026-yil iyul-avgust oylariga umra safariga borishni rejalashtiryapsizmi? Unda bu video aynan siz uchun. Azizlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holidays o'zining rasmiy litsenziyasiga ega bo'lgan tur firmasining rasmiy ofisiga keldik. Azizlar, bu yerda biz sizlarga hozir umraga qanday boriladi, qayerdan boriladi va ishonarli tur firmalaridan birini tanishtirib o'tamiz. Ularning mehmonxona shart-sharoitlari haqida tanishtirib o'tamiz. Buning uchun albatta siz like, podpiska bosib, o'zi umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying azizlar. Biz video syomkamizni boshladik. Xo'p, azizlar, hozirgi kunda umra safarimiz 14 kundan iborat bo'lib, 3 kun Madinai Munavvarada, 11 kun Makkai Mukarramada bo'ladi, Xudo xohlasa. Mehmonxonalarimizga keladigan bo'lsak, mehmonxonalarimiz azizlar, 4 yulduzlik shinam mehmonxonalar. Oraliq masofalari esa, oraliq masofalari Madinada 250-300 metr, Makkada esa 800-900 metr oraliq masofada bo'ladi. Makkada piyoda yoki bo'lmasa avtobuslar ham yo'lga qo'yilgan. Bemalol avtobusda 2 daqiqalik yo'l, avtobusda borsangiz ham bo'ladi azizlar. Xo'p, ovqatlari bo'lsa azizlar, ovqatlari Madinada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makkada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari bo'ladi azizlar. Bundan tashqari sayohatlarimiz, ziyoratlarimiz ham bor azizlar. Madinada Qiblatayn, Uhud tog'i, xurmo bog'lari hamda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ravzalariga ziyoratlar ham bo'ladi azizlar. Makkada esa Sabr g'ori, Hiro g'ori, Jamorot, Muzalifa va yana shunga o'xshash bir nechta sayohatlarimiz bor va qo'shimchasiga bonus qilingan holatda Qizil dengizga sayohat ham bor azizlar. Undan chiqdi azizlar, reyslarimiz haftaning har seshanba kuniga Toshkent Jidda, haftaning har chorshanba kuniga esa Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor azizlar. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari azizlar 1050 dollardan deb belgilangan. Agarda oliyjanoblar YouTube kanalini ko'rib chiqyapmiz aloqaga desangiz, albatta chegirmalar qilib beramiz. Agar yana chegirma so'rasangiz azizlar, 7 kishidan oshiq bo'lsangiz, chegirma ustiga chegirma qilib beramiz azizlar. To'lovlarga keladigan bo'lsak azizlar, to'lovlar WhatsApp, Instagram, WhatsApp, Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, bizga zagram pasportingizni tashlasangiz, biz sizlarga Centrum Holidays shot raqamlarini tashlaymiz va o'zingizga yaqin bo'lgan bank ofislaridan bemalol pul tashlasangiz bo'ladi azizlar. Va albatta chekini tashlasangiz o'z joyingiz bron bo'ladi azizlar. Agar ofisga kelmoqchi bo'lsangiz, Marg'ilonda O'ramda joylashgan ofis, zagram pasportlaringizni olib kelsalaring, rasmiy kassalar bor, Centrum rasmiy kassalari bor, bemalol naqd so'm orqali to'lov qilsalaring bo'ladi azizlar. Agar Centrum Holidays tur firmasini tanlab, Centrum Holidays tur firmasidan bormoqchi bo'lsalaring, sizlarga kamzilchalar, yostiqcha hamda sumka hamda bejiklar, bularning hammasi Farg'onadan boradigan bo'lsangiz Farg'ona aeroportida, Toshkentdan boradigan bo'lsangiz Toshkent aeroportida topshiriladi azizlar. Azizlar, videomiz yoqqan bo'lsa like, podpiska bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqin aziz aka-uka, opa-singillaringizga yuborib qo'ying azizlar. Agar o'zingizda bizdan tashqari savollar uyg'ongan bo'lsa, bemalol kommentariyaga murojaat qiling. Biz esa kommentariyadan yoki keyingi videolarimizda savollaringizga javobni olib chiqishimiz mumkin azizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.